Ideal Texnoda mikroavtobus. VFCS 2. 155 ot kuchiga ega bo'lgan атмосферный dvigatel bilan jihozlangan. O'ziga 12 ta kishini, plyus yana bir kishini qabul qiladi. 15% boshlang'ich to'lov bilan ushbu texnikani xarid qilsanglar bo'ladi. Tablolari, dizaynlari вообще vohima ekan. Multimedia, musiqa bor, mexanik uslubda boshqariladi. Расход iga keladigan bo'lsak, 9-10 ta ekan, o'rtoqlar. И propan, metan o'rnatsanglar bo'ladi. Garantiyalar yechilmaydi. 3 yilgacha kafolat beriladi. Boshqarib ketayotgan pilot uchun hamma imkoniyat bor. Eshik ochilishiga alohida baho beringlar. Вообще чётко ekan. Chiqish tushish uchun qulay. Har bitta o'rindiqda ремень безопасности bor. Qishda issiq saqlash uchun, yozda esa konditsionerga alohida e'tibor qaratilgan. Mana deflektorlar ko'rinib turibdi. Hattoki mana temperaturani boshqarishga imkoniyat berilgan. 12 ta o'rindiq deyilyapti. Lekin siz mana momentga yana o'rindiq qo'shsangiz bo'ladi. Ya'ni maxsus mana shunaqa сиденье da. Zip yashik to'liq komplektatsiya, hattoki огнетушитель lar ham chiqayotganingizda maxsus yoritgichlar. San'atkorlar, komandali insonlar o'zinglar uchun olsanglar ham bo'ladi. Ko'ryapsizlar, o'rindiqlar soni katta. Ishlab chiqarilgan yillari 25 26. 15% lizing asosida, 25% bank orqali avtokredit misolida olsanglar bo'ladi. Xohlagan joyingizdan solishtirib, surishtirib keling. Ishoning, eng arzoni Ideal Texnoda bo'ladi. Narxlar haqida batafsil ma'lumot uchun kommentariyada plyus belgisini qoldiring. Hoziroq sizga javob beramiz.